Nomusdan ulab beramiz, tushundingizmi? Ulab Man nega yashamayman, savol? Bizlara ariza giradi. Yaxshi, man nega yashamayman, uyim bu mani. Bizlara bu narsa uy uzoq muddatda kiritildi. Ava. Adi familiyasi kim, Shahodatmi? Shu odamni ochishini haqqi bor. Mani ne? Sizni ochishini haqqi yo'q. Ben şu ben niye yaşab oturmadım? Axir endi to'g'ri tushuning, biza endi u islom o'rtalasini bilinmiz biza. Yo sizlar yolg'on ma'lumot beryapti. Bana aytib turibdi yana. Yaxshi qarab O'risda u bola, men aytgan o'risda degan, mana Yolg'on ma'lumot bersam, bermasam, bizada dokumentda anavi Shahodat topgan oldinda joy. Ava. Siz bilan ajrim guvohnomasini ko'rsatdi. Qachon ajrashgan ekanman, shuni tekshirdiysizlar? Mani vani bilan nima yo'q. Nechanchi yilda olingan ekan? Vani bilan ishim yo'q. Nachi ishi? Nima uchun desa, joy shunikimi, dokument shunikimi, shu bizlarga qo'rqatadi. Dokument uniki emas. Foydalanuvchi deb bir qo'yibdi hali odamlar. Axir yaxshi, hali hech narsa bo'lgani yo'q. Yaxshi. Siz qarang, kadastr bilan shug'ullanganmisiz? Yo'q. Ariza oldingizmi? Kadastrda adını gördüm ben bo'lgan. Siz o'qidingizmi oxirida? Yo'q. Ko'rib oldinda emas uni 2029da don foydalanuvchi bo'ladi. Yaxshi, hozir bu yerda hech qanday bir falokatli narsa bo'lib turgani yo'q. Uchastkoylar men bularni chaqirdingizmi? Umid, yani işi uchastkoy hammasini Mana xavotir jaday, biladi, chaqiring bora. hammasini. Shular aytgan. Ha, chaqiring aka. Men o'zim kelib bular. Chaqiring aka, chaqiring Umidni chaqiring. Bizlara eğer aytsa ishonchli vakilime kilitni berib ketaman. Ichana vizit tutsa ochib ko'rasizlar dedi. Lekin ishonchli vakiline kilit yo'q, ishonchli vakilim yo'q dedi. Ishonchli Bize vakilim yo'q yo'q dedi. dedi. Men Eğer bormay- ishonchli vakili bo'lsa, bize ishonchli vakillar telefon uramiz. Kech 12 bo'lsin, 1 bo'lsin, telefon uramiz, uyingni ochib ber, ichanda divizionda chiqish ishlat deymiz, to'g'rimi? Shu keladi, ochib beradi. U ishonchli vakil yo'q bo'lgani uchun bizlara kilitni ishonib topshirib ketdi. Bizlara ichana yetishim girmasin dedi. Mendan boshqa dedi. Qarang, axir qani uchastkoyni chaqiring bera, qaysi uchastkoy shu bular? Umidni chaqiring, men Chaqiringmi? o'zim bilan yo'q-ku, men Chaqiring bera. Mani maydonda Umid to'lagan vaqtda Umid turdimi? Muhokara, muhokara Aytdilar shular. Bu uchastkoy Umid uchastkoy dili bir o'xshaydi buni xotinim bilan. Mani xotinimga telefon urib, xotinim ham olib ber. Xotinimga telefon urib yolg'on ma'lumotlarni aytib, zapislari bor. Bu bo'yicha ham javobgarlik beradi. Sening ham bor. Manga yolg'on ma'lumot berib turibdi Umid Bizcha uchastkoy. yolg'onmi? Xotinimga telefon urib 15 soatcha qamoqda bu. Xotinimga telefon urib turib, "Gelingin bu yerda yashagan ekansiz 5 yil oldi. Sizdan haqqingiz chiqib turibdi." Bu yerda deb aldab yolg'on ma'lumot berib turibdi uchastkoy. Yaxshi. Zapislari bor. Bizlardan nangiz bor? Sizlardan Ben hozir qarang. Qarang, ishi odam desana bo'ynini olmay turibdi. Men siz aytibsiz-ku bulara. Maydonda deb meni. Maydonda deb aytgani yo'qmi? Ne odam kim aytdi? Ishini odammi qo'rqa olish kerak deb aytdi. Men uchun men nega yashab yurdim? Barmoqlar borib o'tib qoldi. Men nega yashab yurdim? Ya shu komanda Men sen mana maydonda da. Yo'q, uni gap aytdi. Yine şu xotinim bilan odam telefon urdingiz. Xotiningizni ariza bo'yicha chaqirdim. Siz menga Siz boshqa ariza bo'yicha emas, ariza bo'yicha emas, zapis qo'yib beraman sizga. Keling. Xotin Gulmira aka, sizlik haq huquqingiz chiqib turibdi joyida deb urdingiz, urmadingizmi xotinimni? Yo'q, buning bu Zapislar Yo'q, sizni haq huquqingiz chiqib turibdi. Kelmasangiz uyda urdingiz, urmadingizmi komanda? Joy masalasida nizolashtirganliklarini sababli ariza bo'yicha chaqirdim dedi. Yo'q, bu aytmadingiz o'sha gapni xotinimga? Yo'q, Joyida sizni haq huquqingiz chiqib turibdi deb aytmadingizmi Yo'q, xotinimga? yo'q, uning gapi. Shuni men isbotlab bersam javob Ariza berasizmi? bo'yicha, Marat dedi, Yo'q, turing ariza bo'yicha chaqiraman. Javob berasizmi? Ariza bo'yicha. Nazarat turibman, ariza bo'yicha chaqirib turibman. Siz qarang, men savolimga xotinimga yolg'on ma'lumot berdingizmi, bermadingizmi? Bu videoni hech narsa chiqarmagan. Bermadingiz axir, komendor telefonni. Sen Rustam kabinetga borib tushunchalarni olaylik bular holat bo'yicha 102 arizasi bor Maratbekni. Yo'q, bu yerda qishki ishi. Ava, Maratbekning arizalari bo'yicha joy bo'yicha, shu bo'yicha. Bo'yningizni olmadingiz. Tushunchasini olaylik. Demak, sizni shahodat bilan dilingiz Qo'yimi? Yo'q, bu o'sham javob. Bu men beri Nechun telefon uringlar? Manga bor uchastkoy bo'sh qilib, men 15 soatcha qamalmasimdan burun uchastkoy hozir bo'sh qog'ozlardan qo'l qo'ydirgan, videolar, syomkalar va borib yirtib tashlagan bu ishni. Noqonuniy ishlatib turibdi. Bino zapisi hozir bo'ynimga olmab qo'yib beraman. Esa kabinetga borib tushunchalarni olamiz, Marat 102. During aka, during ama eshitinglar. Hozir bo'ynini olmadi bani, dili bir esa bani. Par oldimi, ne bilaman ben. Ya unda so'lama Marat xodimlar paramidi. Eshiting. Xodimlar paramidi ko'plama. Eshiting. Alo. Assalomu alaykum, Gulmira aka, yaxshimisiz? Siz Sog'lik yaxshimi? yaxshi, rahmat. Sizmi shu? Men Dadurman. Ne bo'ynini solmay turibsiz? Yo'q, bo'yniga emas. Men Yo'q, ne uchun bo'ynini solmay turibsiz? Noto'g'ri gapirmayman-ku, noto'g'ri. Eshiting. O'zgarishtingmi yana bir maslahatga yuring bor sizlik. Og'ir. Maslahatga yuring bor. Aytavering. Kelmasangiz olmaydi, kelsangiz oston tushirdiraman. Sizlik tema. Sizni foydangizga yuradigan. Yana. Ha? Eshitib. Sizni foydangizga yuradigan ish qilib, zararini emas, foydasini yuradigan ish. Mana bilasiz-ku. Nega? Kelmoqqa kelib bilasiz, vaqtini ayting shunga qarab men. Bilmaydi, men Marat chiqqandan keyin boraman men. Eshiting. Yo'q, bu yerga kelmasangiz olmaydi, bu yerga kelishingiz kerak. Nauti. Keyin bir obeddan keyin keling. Nima tema daxl kerak? Shu uy joy masalasi bo'yicha siz ham bir haqqingiz ish qilib bir yurib chetlashadigan masala bo'lib turibdi. Bir yo'l Ena, haq-huquqingiz. Yolg'on ma'lumot berib turibdi. Men haqqim Ikkala vaqtdan mana yashagan shu yerda. Ariza bo'yicha chaqirganman Ariza ekan. bo'yicha tushuncha olacakdan shu bo'yicha. Ya. Arizasi bor. Mana eshiting. Muqaddam shu yerda yashagan so'ngda. Ena, Shu yerlarni biz yana buni ko'zga chiqaramizda. ena. To'g'ri gap aytib turibdi. To'g'ri gap aytib turibdi. Tushuncha olish aytib. Yo'q, joyda na haq-huquqi bor, qani to'xtang buni. Maga qarang, gapimni eshitib. Siz bu narsani olmay turibsiz. Yaxshi, meni gapimni eshitib turing. Indamay turing. Sizni birinchi xotiningiz ariza berib qo'yibdi, joy masalasi. Yaxshi, qarang, maga qarang. Beringlar. Maga qarang, siz men shu Endi yerda eshitib turing. during, men shu yerda yashab holat o'tirganimni bo'yicha- bilasizmi? Meni qarang, Shu xonadonda yashab yotganimni bilasizmi? Bilaman, shu Bilasizmi? xonadonda yashab, Siz necha yolg'on ma'lumot Endi berib turibsiz? gapni eshitib turing. Yo'q, Holat siz bo'yicha da yaxshi, hammadan ko'rsatma Meni olingan. savolimga javob berasizmi? Holat bo'yicha Siz hammadan necha yolg'on ma'lumot berib Meni turibsiz meni eshitasan, xotinimga? sizga tushuntirjakman. Ha. Meni eshitib turing. Ha. Men sizga eshitdim. Xotiningiz kelib ariza bergan uy muammosi bo'yicha. Tutmisiz, Uy muammosi bo'yicha ina qarab foto turing. berishi kerak. Yaxshi gapimni eshitib turing. Sizlarning u nay aloqasi yo'q. Siz beraverasiz-ku, nom muammo bo'lsam ichki ishlarga berasiz. Uy muammosi bilan sizlarni shug'ullanishga haq-huquq berilmayapti. Uning biza vakolati yo'q. shuni- Yo, Marat yana sen 102 ga chiqding-ku. During. Bizlar Yaxshi, ham gap turibmiz-ku. Size uy, huquq, mol, davlat Meni vakolat berilganmi? eshtasizmi? Marat aka Bo'lib meni bersin eshtasizmi? deb. Yo'q, bo'lib bersin deb vakolat. Meni eshtasizmi? Siz meni eshitasizmi? Men Sizdan savolimga- men sizdan ina ko'rsatma gapirmay olingan. kesildim, ha. Ina bo'ldi. Ha. Sizdan shu ariza bo'yicha sizdan ko'rsatma olingan. Avang. Qachon yashab o'tirganingiz, necha farzand ko'rganingiz, qachondan Ava. beri qachon odam yashab Shuni o'tirganingiz, bilasiz i qarab turing, gapni eshiting. I joy qachon olingan, nomaqsadda olingan, kim bergan, kim Ava. tarafidan berilgan, Ava, hamma narsalar to'g'ri holati oydinlik kiritilgan Ava. ish bo'yicha. Ava. Lekin bu yerda sizni xotiningiz Gulmiradan hech qanday xat hujjat tushuntirish xati olinmagan. Tushundingizmi? Yaxshi, qarang. Bizlarga rahbariyat topshiriq bergan, rahbariyatning topshirig'i bilan biza shu qo'limizdagi ish yuritimiz bo'yicha arizani podrobniy o'rganishimiz uchun hammadan holat Tomoshadan olamiz, hammasini yaxshi, ko'rsatib tomoshadan olishimiz olamiz. kerak. Yaxshi, endi men Tushuntirib bildimmi? eshitdimmi sizni? Meni zapisimni eshitdingiz, yana. Men Yaxshi. noqonuniy so'zlagan yerim Yaxshi, bormi? Yo'q. So'zlab qo'yibsiz. Yo'q, bunda hech Yaxshi, qanday men savol noqonuniy beraman, so'zlab javob berasizmi? Men shu holat Siz oydinlik qarang, kirishi yaxshi uchun qarang. Gulmira Yaxshi akamdan qarang. ko'rsatmasam olishim Yaxshi kerak. qarang. Bo'ldi, ana boshqa narsa Gapimni uchun eshitasizmi? chaqirganim yo'q. Bo'ldi. Gapimni eshitasizmi endi men? Bo'ldi, nima Eshitdim. desangiz deyman, menga tushuntirib Men berasiz. size bu yerda joy, mol, davlatni bo'lib bersin deb vakolat berilganmi? Vakolat berilmagan. Berilganmi? Biza shu Siz uchun holatni qarang, o'rganib meni xotin eshitding endi eshitding. Endi qarab turing. Eshitishni bilasizmi? Yo'q, savol berdingiz, Yaxshi. javob berjakman. Savol berdingiz, javob Ha. berjakman. Savol berdingiz, to'g'rimi? Ha. Bizlar ham mol mulk, uy joy taqsimoti bo'yicha hech qanday vakolat berilmagan. Shu yerda to'xtating. Lekin, Ha. lekin fuqaroni bergan arizasi bo'yicha biza qonunni o'rganib, Ha. vakolat doirasina kim qaysi idora tashkiloti o'tadigan bo'lsa, shunga o'tirib bilamiz. Qarab turing. Отказ etib bilamiz. Jinoyat ishi qo'zg'atish bo'yicha tergov o'tkazib bilamiz. Ha. Tushuntirib bildimmi? Ha. Siz so'ragan savollaringizga javob berdim. Agar boshqa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, viloyat markazimizda axborot xizmati Yaxshi, bor. qarang. Axborot xizmatiga borib, bemalol meni ish yuritimdagi Yaxshi, eshitib hujjat bilay- bo'yicha ma'lumot olishga Yaxshi, haqlisiz. qarang. Siz ne uchun Manga meni- e'tirozingiz Yo'q, bormi? E'tirozim bor, Bo'ldi, eshitasizmi? e'tiroz qilsangiz yuqori Siz turuvchi yaxshi yuqori eshitasizmi? turuvchi organlarga Siz murojaat meni qilsa yaxshi haqlisiz. Jumaniyozov Gulmira meni xotin turmush o'rtog'im ariza olacak ekansiz, tushuntirish xati olacak ekansiz. Shuni Jumaniyozov Gulmiramisiz? Havo, xotinim bilan gaplashasiz, donisiz, to'g'rimi ichingizdan Tamam. boradi. Siz to'g'ri keling, shunday ariza bor, tushuntirish xati yozib berib ketishing kerak ariza deb aytmang, nechun siz mol bu uyda yashagansiz. Shularni oydinlik kiritishimiz Yo'q, kerak shu dedim. Haq-huquqingiz chiqib turibdi. Qarang, sabab yo'q, yolg'on ma'lumot Qarang, berib yolg'on turibsiz. ma'lumot emas. Sabab qarab turing. Yo'q, nima Chaqirilishini maqsaddan sabab asos bor qo'limizda. Asos, Bizada asos, murojaat qarang, bor. ariza Shu murojaat bo'yicha holat oydinlik kiritishimiz uchun Ariza- ana shu holatlarga biz oydinlik kiritishimiz kerak. Qachondan beri Bizlarga yashab nima o'tiribdi? bo'lsa bo'sh qog'ozga qo'l qo'ydirgansiz. Savol. Bo'sh qog'ozga qo'l Ha, kabinetga qo'ydirmadim. Yana bo'yinni olmadi, hammasi isboti bor. Kabinetga yuringlar, kabinetga. Tushunchalarni olib shu Maratbekka 102 murojaati bo'yicha ko'rsatmalaringizni beringlar. Sararbek. Sararbek aka. Sizga Yuringlar aka, yuringlar kabinetga. Marat 102 bo'yicha tushuncha olamiz. Hamma ish bo'lgandan keyin hech kim qolmagan, hech narsa. Siz kelganda qopni ochibmi? Va? Ya siz bilan kelib ochdilarmi qopni? Yo'q, men kelgan yo'q-ku. Men qo'riqlash xizmatiman. Odam kim dedingiz? Sarvar men adim. Sarvar qo'riqlash xizmati. Ava. Familiyangiz? Sapoyev. Soqoyev. Bize Sarvar. Akam bor. bize kapı açkanda ya bo'lmasa birovni joyiga girishda biza ishtirok etamiz. Bizani vazifamiz obyekt va xonadonlarni qo'riqlash. Uyni egasi ariza beradi, ariza asosan shu uyni qo'riqlab beramiz. Siz bersangiz ham qo'riqlab beramiz, lekin Qarang, keling bu bersangiz. xonadonda kim yashab o'tiradi deb savol bermang. Mana uchastkoy bilan aytdilar. Uchastkoyni Umid aytdi o'zi, haqiqatdan shunday qo'riqlash kerak dedi. Men uyni kadastrni dokumenti bo'lsa, Ya Umid ham aytdim uchastkoy. Shahodat shora idora borganda Durgan, shora durgan. aytgandan qo'riqlab olib qo'yinglar shu bo'yicha. Qara, uyni dokumenti bo'lsa, uy xotinni oldida bo'lsa, ajrim guvohnomasini ko'rsatish 3 hujjatga asosan men qo'rqaman. Yaxshi. E'tiroz. Uchastkoyni odam aytdi deysiz. Uchastkoyni ham xabari bor. Men yashab o'tirganim aytib so'ramadi. Bu yerda kim yashab o'tiribdi? O meni biladi, bu bilan yashab o'tiribdi. Uni ana o'zidan yo'q, reyesdan aytmak kerakmidi? Uni o'zidan so'raysiz. Ariza berildi. Yo'q, bom bilan gap yo'q, bom bilan. Ariza berildi. Uni aytib berajak. Ariza berildimi? Ariza berilgandan keyin bizlara ishonchli vakilidan uzoq muddatda охрана ulandi. Eshitinglar, men aytib turibman, siz so'zladingiz. Signalizasiya ariza ulandimi? Ariza tufayli ichida kilitni. Men endi bu yerga giro'limmanmi? Ko'rishga haqqingiz yo'q. Nera boraman sen? Nera boraman? Neyde yaşaydı bu? Nereye baradı bu? Xatını var buna. Bizlara ishonchli vakilini berkitdi deb size ketdi, berkitsa, ana ochib kelsangiz. Sizlar joyini dokumentini olgan vaqt o'qiganmisizlar? Ha? O'qiganmisizlar joyini dokumentini? Buni oldinda emas-ku bu joy. Yurib boramiz.